Diqqat qilamiz, uyimizni narxini 125 ming qilib baholadik. Toshkent shahriga 1,5 kilometr yaqinlikda bo'lgan mana shu ko'rinishdagi hovlimizni 2 sotu, 2 etajga, 6 xonadan iborat bo'lgan yevro hovlimizni siz azizlarga to'liq videosini qilib beramiz. Uyimizni to'liq ma'lumotlarini, bog'lanish uchun raqamlarini описаниеda yozib qoldiramiz. Aloqaga chiqib, chiroyli narxlarda baraka qilishinglar mumkin bo'ladi. Xizmatinglarda Uy Baraka Toshkent kanali bo'ldi. Omon bo'linglar, azizlar.